Hamaya salom. Kanalimiz a'zolari va yosh blogerlar. Yana bugun sizlar uchun ajoyib video darsini tayyorlashga harakat qilyapman. Bugungi video darsimiz kompyuter orqali Sony Vegas programmasi orqali intro tayyorlashni o'rgataman do'stlar. Bu introni albatta videoning ostida opisaniga yuklab olish manzilini qoldiraman va Telegramdagi kanalimizda ham yuklab olsangiz bo'ladi bemalol. Va albatta bizning video darsliklar va foydali bo'lgan ma'lumotlar sizlarga yoqayotgan bo'lsa, albatta videoga like bosib va yangi ko'rayotganlar bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'lishni unutmanglar do'stlar. Qani bo'lmasa, video darslikni boshlaylik. Xo'sh do'stlar, bizning birinchi qiladigan ishimiz o'sha Sony Vegas Pro papkasini, ya'ni zip papkasini videosini yuklab olamiz va arxivdan chiqarib, mana buni papkalarni ichiga kirib, bemalol shu to'rtta papkani ichidan sizga yoqqanini Sony Vegas Pro programmasiga qo'ysangiz bo'ladi. Albatta buni 13 versiyasiga emas, ya'ni Sony Vegas Pro 13 versiyasi bor. O'shanga emas, 15-16 versiyalarga hisob bo'ladi. Buning uchun agar sizga ikki o'yin ustanovka qilingan bo'lsa, mana delete logotip или delete text degan joyi bor. Shularni открыть помощник qilib, Sony Vegas Pro nimasiga qo'ysangiz bo'ladi. Uning uchun siz birinchi navbatda oldin mana buni nimasini ustanovka qilishingiz kerak, ya'ni shriftini ustanovka qilganingizdan so'ng mana bu yerga Photoshopga PSD formatda nimasi bor, buni kirib siz o'zgartirishingiz kerak, ya'ni nomini o'zgartirishingiz kerak, o'zingizni kanalingizni logosini kiritishingiz kerak. Shuning uchun shu Photoshopga kirganingizdan so'ng o'zi mana bunday ko'rinishda chiqib keladi va siz bunda net qilasiz va mana tekstga o'zingizni kanalingizni yozasiz. Shuning uchun biz yozamiz hozir. Deymizda to'g'irlaymiz albatta. Qo'llaringizni to'g'irlab olib, keyin buni saqlant qilamiz, ya'ni PNG formatda saqlant qilamiz va o'sha papkani mana bu joyga joylashtiramiz, ya'ni logo 1 degan PNG ni o'rniga joylashtirishimiz kerak va shuning uchun siz buni logo 1 da so'zini kopirovatib olasizda shu papkaga joylashtirasiz. Ko'rganingizda mana shu logo birga zamin qilib saqlant qilasiz va keyin dilla logoga kirib, logotipga kirib, bu yerdan открыть помощник Vegas Pro 15-16 versiyasini ochamiz. Va ochganimizdan so'ng mana ko'rganlaringizda bizga уже лого тайёр бўлади. Ва биз буни рендер қилиб, яъни сақлант қиламиз. Ва MP4 ёки AVI форматда, ўзингизга қулай форматда сақлантиб оласиз.
kerakli formatda, misol uchun biz mana MP3 formatda qo'llamiz, HD formatda xohlasangiz va render qilamiz. Albatta, bu render qilganingizdan so'ng sizga ko'rganlaringizdan render bo'lyapti va keyin bemalol o'zingizni videolaringizga joylashtirib qo'ysangiz bo'ladi do'stlar. Men bu introlarni, tayyor introlarni videosiga tashlab qo'yaman, yo Telegramdagi kanalimizga yuklab olsangiz ham bo'ladi va bemalol olib foydalansangiz bo'ladi do'stlar. Shu bilan bugungi darsimiz shunday bo'ladi do'stlar. Bizni kuzatishda davom etingizlar, yangi ko'rayotganlar bo'lsa kanalimizga a'zo bo'ling va albatta video qilsa like bosishni unutmanglar do'stlar. Hammaga rahmat, hammaga omad.